Respublikamiz bojxonachilari tomonidan noyob tarixiy va madaniy boyliklarning bojxona chegaralari orqali noqonuniy ravishda mamlakatimizdan olib chiqib ketilishining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar muntazam davom ettirilmoqda. Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavha shu xususda. Amaldagi tartiblarga ko'ra 50 yil muqaddam va undan ham oldinroq yaratilgan madaniy boyliklarni O'zbekiston Respublikasidan olib chiqish mumkin emas. Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi Davutota chegara bojxona postida respublikamizdan chiqib ketayotgan yuk avtotransport vositalaridan birini bojxona ko'rigidan o'tkazish davomida haydovchi madaniy boyliklar, shu jumladan numizmatika ashyolarini bojxona nazoratidan yashirincha olib chiqishga uringani fosh bo'ldi. Mazkur holatda to'xtatib qolingan 131 dona tangalar o'tgan asrning turli davrlarda dunyoning 30ga yaqin davlatlarda zarb qilingan bo'lib, shulardan 33tasi tarixiy ahamiyat kasb etadi. Numizmatik ashyolardan tashqari ushbu shaxs 7 dona qo'lda to'qilgan jun gilamchalar va haykalchalarni, ya'ni madaniy boyliklarni ham olib chiqayotgan vaqtida to'xtatib qolindi. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi tomonidan davlat xavfsizlik xizmati vakillari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda qimmatbaho toshlarning noqonuniy oldi-sotisiga chek qo'yish bilan bir qatorda noyob tarixiy kitoblarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Denov tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan shaxslardan biri 17 gram og'irlikdagi qimmatbaho yoqut toshini 23 ming AQSh dollariga hamda 12-14 asrlarga mansub qadimiy qo'lyozma kitobni esa 20 ming AQSh dollariga pullashga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Shundan so'ng ushbu shaxsning yashash xonadoni ham belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda, bu yerda terga ishlangan va taxminan 14 asrga mansub tarixiy qo'lyozma kitoblar saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Xonadon egasi tomonidan ushbu kitoblarning bahosi 60 ming AQSh dollari ekanligi ma'lum qilindi. Bundan tashqari, uning yonidan ham 37 gram og'irlikdagi qimmatbaho zumrad toshi topilgan bo'lib, mazkur toshning qiymati 20 ming AQSh dollari turishini ma'lum qilgan. Shuningdek, ushbu shaxs boshqaruvidagi Captiva rusumli avtotransport vositasi ko'zdan kechirilganda yana bir noyob kitob borligi aniqlandi. Temuriylar saltanati davrida chop qilingan mazkur kitobning sahifalari misdan ishlangan bo'lib, yozuvlar uyib tushirilgan. Kitobning narxini qonunbuzar shaxs 200 ming AQSh dollari turishini bildirgan. Shunday qilib, mazkur holatda olib qo'yilgan qimmatbaho toshlar va qadimiy kitoblarning umumiy narxi dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 3.4 milliard so'mni tashkil qilmoqda. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda.